alaykum va barokatu bir kishi tushida makkadaligini ko'ribdi uchta farzandi bilan katta soatni tagida ekan osmonda qarashsa ikkita oy biri katta qimirlamay turgan oy ikkinchisi kichkina o'tib ketayotgan oy ular xursand bo'lib bunga qarab turishgan ekan buni tabiri nima ho'p avvalambor shu uchta farzandlarini ismini ham yozishganda ehtimol tushga dahli bo'lsa bunga qarab ham yangi ma'nolar chiqishligi mumkin edi chunki tushda ko'rilgan shaxslarni ismi tushga dahlil bo'lishi mumkin mayli uni chetga qo'yib shu bor narsaga ishoralarga qaraymiz birinchidan makkada ko'rganliklari tushdi va o'sha uchta farzandlari bilan ko'rganliklari bu kishini o'zini shaxsiy hayotiga emas ommaviy ummatga taalluqli tush ekanligiga ishora chunki makka bilamiz ummat yig'laydigan joy uch Üç ramz ham uchta farzand jamoatlikka ramz jamoat uchta kishidan tashkil topadiku eng kamida ya'ni shuning uchun aytyapmiz bu jamoatga ummatga tegishli tush u kishini shaxsiy hayotiga emas ya'ni keyin albatta shaxsiy hayotga ham daxli bor keyin aytamizan keyin soatni tagidaligini ko'rishyapti soat bilamiz <laughs> yaqinda paydo bo'ldi bu makkani ustida ya'ni kabani ustida avval yo'q edi bu qiyomat alomatlaridan <laughs> bunga dalil jabroil hadisida rasululloh sollallohu <laughs> alayhi <laughs> vasallamdan <laughs> <laughs> qiyomat soati qachon deb so'ralinganda odamlar binoni balandlab kimuzarlik qilishi o'shanda qiyomat yaqinlashgan bo'ladi deyilgan demak odamlar o'zi binoda kimuzar qilishligi qiyomatni soati yaqinlashganligini alomati endi bugun kabani tepasiga o'sha soat qurib qo'yilganligi hadisda aytilgandek qilib binoda kimuzarlik qilib bu yanada o'shanga qiyomat yaqinlashganligiga alomat endi bo'lib ham inson buni tushda ko'rishi soatni ya'na kabani tepasidagi soatni ana yani shu hadisda aytilinganidek qiyomat soati yaqinlashganligiga alomat bu baland binoda soatni ko'rilishi qiyomat soatida yaqinlashganda baland binolar qurilishligiga o'shanga alomat buya'ni keyin osmonda ikkita oyni ko'rilyapti oy aytdik aslida bir ulamolar shunga o'xshash lekin shu qiyomatga dahli bor tushlar asnosida oy ko'rilishi bu qiyomatdan avvalga chiqadigan oyga dalil bo'ladi u kim qiyomatdan avval chiqadigan oy mahdiy u bu narsani men juda ko'pchilikda ko'ryapman shunaqa tushlarni eshityapman arablarda ham hatto o'zimizni ajam millatlarda ham shunaqa tushlar <laughs> judayam ko'payib ketgan qiyomatga taalluqli tush asnosida oy ko'rilishi keyin odamlar o'zi mahdiyni haqiqiy tushda ko'rishligi ha ko'pchilikdan shunaqa tushlar kelyapti bu tushdagi muvotoa deyiladi ya'ni ustima ust bir xil tushlar odamlardan hech bir biri bilan kelishmagan holatda ko'rilaverishligi bu tushni e, haqiqatligiga dalil bo'ladi bu narsa misol rasululloh sollallohu alayhi vasallam sahobalarni e, layatul qadrni hammalari birin ketin bir xil ramazonni oxirgi o'n kunligida ekanini tushlarida ko'rini eshitganlar sahobalardan hammasi kelib ramazonni oxirgi o'n kunligida oxirgi yettiligida yana layatul qadrni tushda ko'rganligini aytaverishgan shunda rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarki aro aroruyat sizlarni ko'ryapmanki tushinglar bir biriga ustma ust bir xil bo'lib kelyapti shuning uchun kim izlasa shu ramazonni oxirgi o'n kunligida yettinchi yetti kunligida izlasin la qadrni deganlar maqsad bu yerda aytmoqchimanki tushlar ustma ust bir xil bo'lib odamlar o'zaro kelishib olmagan holatida bir xil tushlar kelaverishi bu haqiqat haqiqiy tush ekanligiga dalil bu hayol o'ylab yurgan narsa emas ya'ni shunga o'xshash aytmoqchimanki hozir ham mana shunaqangi qiyomatga tegishlik tushlar asnosida oy ko'rilishi mahdiyi ko'rilishi odamlar tilida ham mahdiy nomi ko'p ko'p takrorlanib qolgani bu o'sha mahdiyga yaqinlashganligiga ishora bu mana bu yerda ham hozir o'sha qiyomatga tegishli tush mana soat ko'rilyapti makka ko'rilyapti keyin o'shani tepasida oy ko'rilyapti bu ham o'sha makkadan chiqadi bilamiz mahdiy makkada bayat beriladi unga ya'ni aynan mana shu kabani tagida bayat beriladi shu so soatni tagida ya'ni ana o'shanga alomat bu allohu alam ikkita oy ko'ringanligi yani, nimaga ikkita oy endi deyilsa birinchisi katta oy qimirlamay turibdi deyilyapti ikkinchisi kichkina oy o'tib ketyapti deyilyapti bu o'sha haqiqiy mahdiydan avval soxta mahdiy chiqishligiga ishora bo'lsa kerak o'zini mahdiy degan davo qilgan odamlar chiqishligiga bittasi chiqdi ham buni yaqin tariximizda ko'rdik o'tib ketdi u juhaymanal otaybiy degan odam muhammad abdullah degan bir odamni mahdiysan deb ishontirib uni makkada unga bayat oldi bayat beri odamlarga makkada ko'p qon to'kildi o'shani deb qirq e, yilmi qancha bo'ldi unga xullas buni gapirganmiz o'rnida o'tib ketdi u o'zi bu ham zaif bo'lsada hadislarda aytilingan bo'lgan birinchi bitta odam makkadan panoh so'rab kirib oladi keyin uni o'ldirilinadi keyin ikkinchisi haqiqiy mahdiy bo'ladi degan zaif bo'lsada rivoyatlar bor allohu alam shu birinchi oy u kichkina deyilyaptiku ki bu va harakatlanib o'tib ketdi deyilyapti o'tib ketdi u kichkina oy ya'ni o'zini oyman deb chiqqan to'g'rirog'i o'tib ketdi u yoki balkim yana bo'lar ajablanib turganliklari ham tushdi ana shu narsaga dalil ya'na bo'lara bittasi chiqar chiqib yotibdi ham qanchasi bunaqalar mahdiy davo qilganlar endi kabada bo'lmasa ham boshqa joylarda almuhi birinchisi bu o'tib ketadi kichkina bu o'tib ketadi bunga yana bitta dalil o'tkinchilik o'tib ketishlik o'tkinchilikka ya'ni payg'ambarimiz alllohu alayhi vasallam oyda bo'lib kofirlarga mo'jiza ko'rsatganlarida kofirlar unga qarab turib sehrun mustamir ha o'tkinchi bu o'tib ketadigan sehr bu deyishgan haqiqiy bo'lgan bu lekin kofirlar uni o'tkinchi deb tabil qilgan endi dalil aytmoqchimanki bu yerda biz kofirlarga o'xshab fikrlamaymiz lekin o'sha o'tkinchi degan narsaga men hozir e'tiboringlarni qaratmoqchiman tushda hozir o'tib ketayotganini ko'rdim deyilyaptiku mana bu o'sha o'tkinchi bir mahdiy chiqishligiga ishora balkim bu o'sha chiqqanidir o'tmishdagi balkim yana chiqar deyapman muhimi bitta o'tkinchi oy bor endi keyin katta bir oy turibdi deyilyapti u qimirlamay turibdi mana bu haqiqiy oy bu u siljimaydi ya'ni hech qanaqangi o'tkinchi narsa emas haqiqiy mahdiy sobit mahdiy hech qayerga qochib ketmaydi ke ke u hech qanaqa fitnalar bilan siljimaydi qimirlamay turganligi o'zimizda ham masalan joyidan jildirb bo'lmaydi bu odamni deyiladiku qimirlamay sobit turishligiga ishora allohu alam shu ya'ni bu yerda xursand bo'layotganlaria ham shu xursand bo'lib ajablanib deyaptilarku ikkita narsaga e'tibor bering mana bittasi xursand bo'lgan ikkinchisi ajablanganligi xursand bo'lganlari inshaalloh o'sha haqiqiy mahdidda agar o'sha zamonlarga yetib borsalar ajablanganliklari ehtimol soxta maqtaydi o'tkinchisidan ya'ni uni oy ko'rinishida kiraveradi aslida oy bo'lmasa ham soxta maqtaylar ya'ni ho'p endi men aytdim yuqorida o'zlariga tegishli jihati ham bor dedim u mana shu xursand bo'lganliklari va ajablanayotganliklari tabiiy har qanday musulmonni ham xursand qiladi ham ajablantiradi bunaqa narsa agar o'sha zamonga yetsa inson allohu alam shunaqa tushdi ai